aka, kaskani cho'raymi? Yo'q. Qadrdonlar qurilish kompaniyasining Comfort Plus loyihasidan 44 va 51 kvadratli xonadonlar, yosh oilalar va yakka yashashni yaxshi ko'radiganlar uchun ideal tanlov. Ushbu xonadonlar 2026-yilning sentyabr oyida tayyor bo'ladi. 30% boshlang'ich to'lov bilan xonadonlarni xarid qilishingiz mumkin. Ushbu xonadonni xohlasangiz o'zingizga ofis qilib olsangiz ham bo'ladi. Nimaga deysizmi? Chunki bu yerda tinch muhit, zamonaviy arxitektura birlashgan. Qadrdonlar qurilish kompaniyasida barcha xonadonlar white box holatida topshiriladi. Ya'ni devorlar oqlangan va tekislangan, elektr tarmoqlari o'rnatilgan, kanalizatsiya chiqishlari tayyor. Isitish tizimi, ya'ni tepli pol va kartonning barcha muhandislik uskunalari tushirilgan. Gaz, svet, suv hisoblagichlari qo'yilgan. Kirish eshiklari va PDF 5 kamerali akvaromlari bor. Xullas uylar 70% yashashga tayyor bo'lar ekan. Uje domlarning tomi yopilyapti ekan. Butun boshli loyihadan atiga 10 ta xonadon qoldi. Shoshiling va rezidentlar safidan joy oling. Sokin loyihasining manzili Farg'ona shahar eski ustalama hozirgi Sam universitetining yonginasida. Murojaatchi quyidagi raqamlarga bog'langlar. Bu videoni sokin joydan uy qidirib yurgan do'stga tashlab qo'ying.